assalomu alaykum do'stlar sizlar youtubedagi uz buxoro kanalini tomosha qilmoqdasiz kanalga obuna bo'lib bitta layk like, hamda kommentariyada o'z fikringizni qoldirishni unutmang bugun ikki ming yigirma ikkinchi yilning yigirma sakkizinchi dekabr sanasi bugungi videoroligimizda ekraningizda ko'rib turganingizdek besh tonnalik suzi narxini ko'rsatib o'tamiz unda biz videorolikni boshladik bu ekraningizda ko'rib turgan isuzi besh tonnalik nqr xo'sh metanda 2016 yil ishlab chiqarilgan proбег 490 yuz to'qson ming kilometr yurgan holati alo kraskasi toza deyaptilar narxini yigirma to'qqiz dollar variant yo'q ekan naqd pulga sotiladi deyaptiar yoqilg'i metan gaz to'liq ma'lumot uchun telefon nomer eslatib o'tamiz to'qson to'qqiz bilan uch yuz yigirma ellik nol to'qqiz telefon nomeriga telefon qilib bu ekraningizda ko'rib turgan isuz haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin bu isuzimiz namangan viloyatida marhamat